hammaga assalomu alaykum sizlar bilan doktor sabirov hammamiz xohlaymiz bizni farzandlarimiz sog'lom rivojlangan bo'lib tug'ilishini hech kim xohlamaydi-ki, bolasini invalid bo'lib tug'ilishini ya'ni nogiron bo'lib tug'ilishini uni quloq eshitmasligini yoki ko'r bo'lib qolishini yoki uni qo'li kalta yoki qo'li yo'qligini yo'q bo'lib tug'ilishini hech kim xohlamaydi albatta buning uchun hozirgi kunda hamma sharoitlar yetarliki siz o'zingizni farzandingizni yaxshi va sog'lom tug'ilishini ta'minlashingiz uchun lekin hozirgi kunda kasalliklar ham zamonkar zamon kabi rivojlanib boryapti shuning uchun bu kasalliklarni davolash uchun zamonaviy dori vositalar ham ko'paymoqda albatta bu dori vositalarni bir tomondan foyda bo'layotgan bo'lsa ikkinchi tomondan zarari ham bor albatta pilyus tarafnin minusi ham bo'ladi endi bugun gaplashib o'tadigan sizlarga aytib beradigan mavzuyim ma'lumotim bu homiladorlikda qaysi dori vositalari mumkin emas shular haqida bugun gaplashib o'tamiz qani bo'lmasa boshladik <laughs> azizlar hammamiz bilamiz homiladorlik to'qqiz oy davom etadi bu to'qqiz oyni uchta trimestrga bo'linadi ya'ni uchta uch üç oylikka birinchi uch oylik ikkinchi uch oylik va uchinchi uch oylik endi birinchi uch oylikda bola bo'lajak bola, bola ya'ni zigota deb ataladi u bo'linadi ko'payadi rivojlanadi organ hosil bo'ladi u o'sadi mana shu birinchi uch oylikda shu birinchi uch oylikda juda ham e'tiborli bo'lish kerak har bir dori vositasiga sababi mumkin bo'lmagan holatlar bor ya'ni противопоказанияsi bor dori vositalarni qarshi ko'rsatmalari albatta har qanday dori vositasini ichishdan oldin shu sizning vrachingiz bilan maslahatlashgan holda qilishingizni tavsiya etaman bilib oldik birinchi trimestr eng xavfli trimestr hisoblanadi ya'ni birinchi uch oylik hozir birinchi aytib o'tadigan dori vositalarim bular xavfli dori vositalar bular ona hayotiga xavf soladigan kasalliklarda ishlatiladi ya'ni ona talvasa sindromi bor unda talvasi tushib qoladi talvasaga tushib qoladi shu payti onaga albatta talvasiga qarshi dori vositalarini qo'llash kerak bo'ladi sababi agar shu onani saqlab qolinmasa shu payti kerak bo'lsa ona va boladan ham ayrilishimiz mumkin shuning uchun albatta bu talbasiga qarshi dori vositalari xavfli hisoblanadi lekin ona hayotini saqlab qolish uchun albatta bu dori vositalaridan foydalaniladi keyingi dorilar bular kanamitsin va bular ham ona hayotiga xavf soladigan kasalliklarda ishlatiladi endi bu keyingi gaplashib o'tadigan guruhimiz albatta bular xavfli bo'lishi mumkin bo'lgan dori vositalar bular birinchisi azitromitsin bu üçüncü trimesterde yani üçüncü üç aylıkta içilse bola da pilarastinoz olup gelişi mümkün. Kengisi ko trimikazol yani bisiptol bu ham üçüncü trimesterde yani üçüncü üç aylıkta içiş mümkün yemez. Kengisi nitrafuranlar mitranidazol bunlar mutagin hususiyat ki ege birinci trimesterde içiş mümkün yemez. Şimdi yani azlar Kengi antibiotiklar bular mumkin emas qarshi ko'rsatma hisoblanadi qaysilar hozir aytib o'taman birinchisi azizlar bular ftorxiolar ya'ni siproflaksatsin aflaksatsin lai va shu guruhga kiradigan antibiotiklar bular qarshi ko'rsatma hisoblanadi homiladorlik payti bu birinchi trimestr bo'ladimi ikkinchimi uchinchimi qarshi ko'rsatma keyingisi klaritramisin va tetrasiklin guruhiga kiradigan dori vositalar ya'ni dasisiklin tetrasiklin shular qarshi ko'rsatma hisoblanadi keyingi dori vositalar ya'ni antibiotiklar bular aminoglikosidlar albatta bularga amikatsin gentamitsin kanamitsin streptomitsin kiradi bular ham homiladorlik payti qarshi ko'rsatma hisoblanadi azizlar albatta sog'lig'ingizga e'tiborli bo'ling siz homiladormisiz homilador emasmisiz albatta har qanday dori vositasini ichishdan oldin uni instruksiyasi bilan tanishib chiqib o'rganib turib agar tushunmasangiz vrachdan so'rab turib keyin ichishni tavsiya etaman ha aytgancha azizlar mening ikkinchi kanalimga obuna bo'lishni esdan chiqarmang bu qisqa videolar bilan bog'liq youtube kanalim ya'ni u yerda bir minutgacha bo'lgan videol joylab boriladi albatta u yerda ham sizlarni kutib qolaman bu ikkinchi kanalimni ссылкаsini описан qoldiraman azizlar sog'ligingizga e'tiborli bo'ling xayr sog' salomat bo'ling